Assalomu alaykum. Xalqaro hayot dasturiga xush kelibsiz. Washingtondagi studiyamizda men Behzod Muhammadiy. AQSh Venesuelaga harbiy kuch tashlashi mumkinligi haqida xavotirlar ko'paymoqda. Prezident Donald Trump bunday choraga qo'l urish ehtimoli mavjudligini aytgan, lekin ayni paytda Kongressdagi murojaatida dunyo bo'ylab harbiy aralashuvlarni kamaytirishga chaqirgan. As a candidate for president, prezidentlikka nomzod sifatida yangicha qarashni olg'a surgan edim. Buyuk davlatlar tugamas urushlarni olib bormaydi, dedi Trump. AQSh Latin Amerikasining aksariyat davlatlari hamda Yevropa Juan Guaidoni Venezuelaning o'tish davri prezidenti deb tan oldi. Ularga ko'ra Nicolas Maduroning prezidentlikka haqqi yo'q, chunki u o'tgan yilgi saylov natijalarini o'zgartirgan. Maduroning sotsialist siyosati mamlakat iqtisodiyotini inqirozga boshladi. Oziq-ovqat va dori-darmon tanqisligi, giperinflyatsiya natijasida millionlab odam Venezuelani tark etgan. Tramp ma'muriyati ham iqtisodiy bosimni oshirib, Maduroni hokimiyatni topshirishga majburlamoqchi. Harbiy chora tarafdorlariga ko'ra, Maduroni hokimiyatdan ag'darishning eng maqbul yo'li kuch ishlatish va venesuelaliklarning aksariyati buni qo'llab-quvvatlaydi. That seems to be a growing Bunday qarashni qo'llayotgan venesuelaliklar soni oshmoqda. Ular kuch ishlatishni bu jinoyatchi hukumatdan qutulishning yagona yo'li deb biladi, deydi siyosatshunos Anna Quintana. Qarshilar fikriga ko'ra esa Venezueladagi gumanitar inqiroz AQSh xavfsizligiga tahdid solmaydi. Milliy xavfsizlik bo'yicha maslahatchi Jon Bolton daftarida Kolumbiyaga 5000 askar degan yozuvning ko'ringani AQSh Venezuela chegarasiga askar joylashtirmoqda degan qarashlarni kuchaytirdi. Venezuelaga kirib gumanitar amaliyot yoki boshqa operatsiyalar o'tkazishlarini tasavvur qilsa bo'ladi. Masalan, Guaido hukumatini yoki Milliy Assambleya a'zolarini himoya qilishga ehtiyoj bo'lishi mumkin, deydi AQSh armiyasi urush kolleji professori Ivan Ellis. Lekin tor doiradagi amaliyot bilan Venezuelaning yaxshi qurollangan armiyasiga qarshi chiqish qiyin. Harbiy aralashuv mamlakatda va xalqaro maydonda Maduro tarafdorlarini ko'paytirishi mumkin. Oq uyning maqsadi Venezuelada rejimni o'zgartirish bo'lsa, AQShning bu ishi Venezuelada va mintaqada qarshilikka duch kelishini hisobga olish kerak, deydi tahlilchi Aleksandr Meyn. AQShning Latin Amerikasidagi yaqin ittifoqchilari va Kanada ham Venezuelada kuch ishlatilishiga qarshi. Shu bilan bugungi dasturimizga yakun yasaymiz. Xabar va lahalarimizni saytimizda va ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimizda kuzatib boring. Washingtondagi studiyamizda men Behzod Muhammadiy. Xayr, salomat bo'ling.